Qaranglar, bizaga Brand Free firmasini nimalari keldi. Bu o'zi yozilgan пенный, ko'pikli sprey hisoblanadi, lekin масло larni ham, nimada, налёт, yog'larni ham bemalol масло bilan, yog' bitta ketgancha, bemalol ketqizadi. Mana orqasida bemalol ko'rishinglar mumkin. Bundan tashqari bizga yordamga keladigan narsa nima? Салфеточка lar. Misol uchun, bu joyda chiqqan paytinglarda unaqa dog'li tegib qoladiyu bilmasdan. Manda juda yam ko'p bo'ladigan holat yoki farzandinglar bilan yurganinglarda, qaranglar, salfetkani olasizlar, dog'larni ketqizasizlar. Qaranglar, buni yana nimasi bor? Karandashi bor, удобненький. Keyin bizada katta 1 kiloli кислородный отбеливатель bor. Issiq qaynoq suv bilan qilsanglar, yanayam zo'r bo'ladi. Yana nimamiz bor? Qaranglar, чудо pastasi bor. Bu ham, misol uchun, bemalol oyoq kiyiminglarni, даже подошва lari borku, oppoqqina qilib kiyaman desanglar, ularga ishlatsanglar ham bo'ladi. Buni katta hajmi bor, kichkina hajmi bor. Kelinglar, kelib qoling. Juda yam tez gapirdim, o'zim ham his qildim. Kelinglar.